Alaykum, hurmatli xaridorlarimiz, qaranglar. Bugun 250 ming so'm. Bir navaslar, biri shunday limut. Faqat 24 yanvar kuni. Bir kun bo'lib o'tadi. Заказ ni 12 bir acham olamiz. Sizlardan esa like, комментарий, подписка ni bosib qo'yinglar. Qani ketdik. Birini olsa, birini qo'shib beramiz. Bosamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz, qaranglar. Bugun 23 yanvar. Qolgan aksiyadagi сапог larimizni hammasini bir qator размер lari bilan yana tushuntirib o'taman. Hammasi размер lari bilan aytib o'tamiz. 12 gacha заказ olamiz 23 yanvar kuni bugun 12 gacha заказ imizni Telegramdan rasmlari bilan tashlab beradigan bo'lsangiz, заказ larimizni hammasini olib chiqamiz. Ketdi, sizlar bilan bir qator размер lari bilan tanishtirib o'taman. 35 размер imiz bor. Shu modelimizni ichlari ham qalin мех da ishlangan. Ko'rganlaringizdan вообще oyoqlaringizda qulay bo'lib, чётко bo'lib turadi. 35, 36 размер imiz bor. Sirlena firmaniki, originallari вообще zo'r bo'lib turadi oyoqlaringizda. Bu yerlarni sinib, titrab qoladigan variant emas. Лакированный lari originallari, yaxshi qilisi bo'ladi. Eldilar ham, уж lar ham sinib, bunday qoladigan variant emas bularniki. 35, 36 размер imiz bor. Orqamizdan esa 36 размер imiz bor. Bundan ham ichlari qalin мех da ishlangan, yumshoqqina, o'kchalari ham past, вообще qulay bo'lib turadi oyoqlaringizda. Keyin серый расцветка sidan esa bir dona 35 размер imiz qolgan. Bular ham ichlari qalin мех da ishlangan. Keyin Merike firmasidan ham bir dona 36 размер imiz qolgan. Oyoq telaricha Merike yoziladi. Вообще oyoqlaringizda zo'r bo'lib turadi bu modellarimiz. Yana Merike firmamizdan bir dona 35 размер imiz qolgan. Bular ham ichlari yumshoq, кожа lar ham вообще чётко bo'lib turadi. Ha, narxlariga keladigan bo'lsak, 250 ming so'm. Birini olsa, birini qo'shib beramiz shundaylar. Keyin burnimizdan ham bir dona 36 размер imiz qolgan. Bular ham ichlari qalin мех da, yumshoqqina. Вообще oyoqlaringizda zo'r bo'lib turadi, ichlari ham qalin. Keyin yana Merike firmamizdan bir dona 36 размер imiz qolgan. Ichlari ham qalin мех da ishlangan modellarimiz. Вообще чётко bo'lib turadi. Lalita firmamizdan ham bir dona 35 размер imiz qolgan. Bu modellarimiz ham yumshoqqina chiqqan, вообще oyoqlaringizda qulay bo'lib turadi. Заказ uchun pastda telefon nomer qo'yib qo'yaman. Rasmlari bilan Telegramlarga tashlab beradigan bo'lsangiz, 12 gacha xudo xolasa bugun заказ ham olamiz. 35 размер imiz bor. Ichlari ham qalin мех da ishlangan modellarimizni. Qolgan размер larimizni reklama qilib turibmiz faqat. 35, qarasidan ham 35 размер imiz bor. Серый расцветка sidan yana 37 размер imiz bor ekan. Qolgan размер lari. Keyin yana Merike firmamizdan ikki dona 37 размер imiz qolibdi. Shu modelimizda вообще zo'r bo'lib turadi bu ham. 37. Keyin bundan ham esa ikki dona 36 размер imiz bor. Ko'rganlaringizdan серый расцветка da Frezo firmaniki, ichlari qalin мех da. Videoni qisqaroq etamiz, quruq размер tanishtirib o'taman. 37 размер imiz bor. 35 размер imiz bor. 250 ming so'm, birini olsa, birini qo'shib beramiz. Oq расцветка mizdan 37 размер imiz qolgan. Ko'rganlaringizni. 38i oqindan bor. Молочный sidan esa 36 размер imiz bor. Ko'rganlaringizdan. Keyin Jennifer firmalarimizdan ham bir dona qoldi. Размер i 35 размер bo'ladi. Originallari bo'ladi. Замок laridan ham Jennifer yoziladi. Ichlari ham qalin мех da ishlangan. 35 размер imiz bo'ladi bo'lsa, 36 размер i bo'ladi. Jennifer серый расцветка sidan ham bir dona 35 qolgan. Narxlari shu. 250 ming so'm, birini olsa, birini qo'shib beramiz. Biz stilimdan ham 35 bir danasi qolgan. Yana лакированный dan 36 размер imiz bor. Bu ham shu narxda va 35 размер imiz ham bor ekan. Keyin серый расцветка sidan ham esa 35, 36 размер imiz bor. Modelimizdan ham Jennifer originallari bo'ladi bularnikini. И плюс bundan bir dona 37 размер imiz qoldi. Bular ham yumshoqqina ishlangan, ichlari qalin мех da, hammasiniki, hammasi shuning yuzi. Keyin молочный расцветка sidan bir dona 35 размер imiz qoldi. Keyin Mereke firmamizdan yumshoq кожа da ishlangan bir dona 38 размер imiz qoldi. Keyin Magza firmada yumshoqqina кожа da, ichlari ham qalin мех da ishlangan variantimizdan 36 размер imiz qoldi bu modelimizdan. Keyin Belina firmamizdan ham bir dona 36 размер imiz qoldi. Narxlari hammasiniki bir xil. 250 ming so'm, birini olsa, birini qo'shib beramiz. Jennifer firmadan 36 размер imiz bor hammasinikidan. 36, ichlari ham qalin мех da ishlangan, вообще qulay bo'lib turadi. Originallari bo'ladi. Bularning ham narxlari hammasiniki bir xil. Bunikidan ham 36 размер imiz bor. Ichlari ham qalin мех da ishlangan, ko'rganlaringizdek. Bu Jasmindan ham bir dona 36 размер imiz qolgan. 36 kiyadiganlari hammasini сразу yuvarib tashlaymiz videomizni. Ko'rganlaringizdek. 35 размер imiz bor. Qora расцветка dan 36 размер imiz bor. 37 размер imiz bor. Jasmin ichi qalin мех da. 36 размер imiz bor. Ko'rganlaringizdan hammasi ichi qalin. Vaqt ketmaydi, shuncha tezroq olamiz. 37 размер imiz bor. Ko'rganlaringizdan 36, hammasini ichi qalin мех da, hammasiniki qalin. 36 размер imiz bor. Oq расцветка dan 37 размер imiz bor. 38 размер imiz bor ko'rganlaringizdan. Va 37 размер imiz bor. Bundan ham sirlarni ichlari qalin мех, hammasiniki yumshoq. Просто tezroq ko'rsatman. 37 размер imiz bor. Bu modelimizda 35 размер imiz bor. Bu корейский sidan esa 39 размер imiz bor. Bular ham yumshoq. Keyin Jasmin firmasidan 35 размер imiz bor. Молочный sidan bir dona 37 qolgan. Ko'rganlaringizdek hammasiniki yumshoq, ichlari qalin мех da. Keyin 36 размер larimiz ham bor. Bu modellarimiz 35 размер bo'ladi. Oq расцветка sidan bir dona 35 размер imiz qolgan. Замш idan esa bir dona 36 размер qolgan. Ichlari qalin мех da ishlangan. И 22 yanvardagi kundagi доставка larimizni xudo xolasa ertang hammasini chiqarib beramiz. 50-60 dona доставка miz bor bu yerda hozirda. Hammasini chiqarib berib beramiz ertang. Keyin yana qora расцветка lardan 36 размер larimiz ham bor. Ko'rganlaringizdek yumshoqqina, tez-tez ko'rsatib o'taman. 35 размер imiz bor. Narxi 250 ming so'm, birini olasiz, birini qo'shib beramiz. 37 размер larimiz ham bor. Ko'rganlaringizdek 35 размер burnidan ham bor. Bu modelimizdan ham 35 размер imiz bor. Kichkina размер ga adapterlarimizni сразу yuvarib tashlaymiz. 35 размер larimiz bundan ham bor. Keyin молочный цвет idan ham 35 размер larimiz bor. 35 размер imiz bor modelimizdan. 36 размер imiz bor. Bu modelimiz ham yumshoqqina, ichlari qalin мех da bularni ekan. Вообще zo'r bo'lib turadi. Bir dona burnidan esa 35 размер imiz qolgan. Keyin 36 размер imiz ham bor. Ko'rganlaringizdek hammasi yumshoq, вообще zo'r bo'lib turadi bular. 36 размер imiz bor. Dorin Doris firmasidan esa bir dona 38 размер imiz bor. Lolitadan bir dona 35 размер imiz bor. Va oxirgisi Jasmindan bir dona 35 размер imiz bor. Videoda ko'rganlaringizning kichkina размер imiz ko'proq. Iloji boricha akalarimizga, xotinlari hammasini yuvarib tashlaymiz. 35-36 размер imiz dim ko'p. Birini olasiz, birini shundaylang qo'shib beramiz. Manzilni bilasiz. 23 yanvargacha qo'yib qo'ydim va yana ozgina cho'zamiz. 24 yanvar kuni ham kelib turib, shudagi ko'rgan сапог laringizni, faqat shuda ko'rib turgan сапог laringizni hammasini olib bilasiz. Shu narxda заказ ni esa shu bugun yana 12 biracha ham olamiz faqat. 12 biracha ham. Ertaga ham qo'yib beraman. Faqat shu narxda bir kun yana cho'zib bering deganlar uchun ana geti cho'zib beramiz. Faqat sizlardan like, коммент ni вообще portlatib tashlanglar, подписка ni ham bosib qo'yinglar. Qani, ketdik. Turing.